Salom do'stlar. Bu galgi roligimizda sizlarga Gullar istirobi nomli serialning bosh qahramoni Gulru, ya'ni aktrisa Damna Sonmis haqidagi ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Aktrisa Damna Sonmis 1987-yil 3-mayda Istanbul shahrida tug'ilgan. Damla maktabini bitirgach, fortepiano va skripka chalish bo'yicha saboq olgan. Keyinroq u Fransiyadagi kollejlardan birida o'qigan. Kollejni bitirgach esa oliygohda teatr aktyorligi bo'limida tahsil olgan. U faoliyatidagi ilk rolini 2004-yilda Shisha Poyabzal nomli filmda ijro etgan. Ushbu aktrisa xalqimizga Gullar istirobi serialidagi Gulru obrazi orqali tanildi. Damla Sonmis aktrisa sifatida bugungacha 20dan oshiq film va seriallarda suratga tushgan. Ushbu aktrisa hali turmushga chiqmagan. U turk aktyori Usxon Chaqir bilan uchrashib yuradi. Bugungi kunda Damla Sonmis 31 yoshda bo'lib, u hozirda oilasi bilan o'zi tug'ilib o'sgan Istanbul shahrida istiqomat qiladi. Do'stlar, bu aktrisa haqidagi biz bilgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. O'ylaymizki, bu ma'lumotlar ham sizga manzur bo'ldi.